Geçsin. Yuzga upa surmasdan to'lin bo'ldi Zibojon. 18ga kirmasdan kelin bo'ldi Zibojon. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. Yuzga upa surmasdan to'lin bo'ldi Zibojon. 18ga kirmasdan kelin bo'ldi Zibojon. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. Men nima g'am, nima dey, olov edik, sho'x edik. Zibo bilan erinmay 10 yil birga o'qidik. Eski maktab alvido, xonalari tor edi. O'rtamizda bir xudo, bir siyohbon bor edi. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida. Men lapashang albatta so'ramadim ko'nglini. 10 yil o'qib bir marta ushlolmadim qo'lini. O'ltiribman endi jim keksa onam oldida. To'yga men ham borardim, yomg'ir yog'ib oldida.